Bahor yoz oylarida dog' muammosi juda ham ko'p uchraydi va shu muammo bilan juda ham ko'p murojaat qilishadi. Dog' tushishini avvalo sababini aniqlash kerak. Ko'pchilikda tug'ruqdan keyin qolgan dog'lar bor va organizmda o'zgarishlar hisobiga yoki gormonal yoki o'tqob jigarda qanaqadir izmenение o'shalarni hisobiga yuzda giperpigmentatsiya, ya'ni dog'lar paydo bo'lishi ehtimoli juda ham kuchli va shu muammo bilan ham menga murojaat qilishadi. Quyosh ta'sirida ham tushadi. Albatta terini saqlash kerak. Ultrabinafsha nurlaridan bizda bilasiz, juda ham quyoshimiz ta'siri kuchli hisoblanadi. Albatta men tavsiya qilardim SPF lardan foydalanishi, ya'ni terini himoya qiluvchi kremlardan foydalanishni tavsiya qilardim. Dog' tushgandan keyin biz avvalo birinchi navbatda diagnostik tekshiruvga yuboramiz. Uni aniqlab turib, ichida nima muammo bo'layotganini va shunga qo'shimcha dog'ga qarshi muolaja o'tkazamiz. Ahamiyat bermaydi ko'pchilik, kichkina dog' tushadi, mana yuzaki dog'lik bo'ladi. Dog' tushdimi, unaqa ahamiyat berishmaydi. Quyoshda SPF siz yurishadi yoki teriga har xil zarar keltiruvchi har xil kosmetikalardan foydalanishadi, skrablar qilishadi yoki yana ham o'zligi bilar bilmay ko'p komponentli, har xil komponentlardan tashkil topgan har xil kosmetik uходовый vositalarni juda ham ko'p ishlatishadi. O'shani hisobida ham dog'lar ko'payib ketishi mumkin, terini zararlantirishi mumkin. Hammaga tavsiya qilaman, конечно, bahor yoz oylarida, даже bahor yozda emas, qishda ham, kuzda ham biz har doim SPF dan foydalanib yurishimiz kerak, ya'ni terini himoya qiluvchi kremlardan foydalanishimiz kerak.